Assalomu alaykum YouTube chorva ishqibozlari va Abraros kanalini muntazam ravishda kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va buqa ishqibozlari. Mana bugun haftaning yakshanba kuni 7-may 2023 yil. Bugungi videorolikimiz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Olmazor degan joydan bo'ladi. Shu yerdan bir firmaga keldik. Shu yerda sotiladigan gibrid buqa i Qirg'iziston buqalari ham bor ekan. Shularni qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tamiz. Like bosib qo'yasizlar. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, ekranningizda o'ng tomonda qizil podpisatsiya yoki obuna bo'ling tugmachasini bosib qo'ysalaring, biz kiritgan videolar birinchilardan bo'lib kuzatib borishga muvaffaq bo'lasizlar. Hurmatli akalar, tonnali buqa qilaman degan akalarimizga tavsiya qilaveramiz mana shu gibridni. Buni onasi sementala? Onasi sementala, otasi rossiyskiy. Otasi rossiyskiy, onasi sementala ekan, hurmatli akalar. Yoshi necha yosh bo'ldi? Qanaqa bo'ldi? Yoshi 9 oylik endi. Hozir 9 oylik bo'libdi. Taroziga tortildi. Taroziga ham tortib qo'ygan. Nech kilo chiqdi? 350 kilo. Taroziga 350 kilo chiqibdi akalar. Videoda katta va kichik ko'rinmasin. Bo'ylari 1.20 dan ziyod. Chista gibrid mana. Katta tonnali buqa qilaman degan akalarimizga tavsiya qilaveramiz. Shohni kuydirmagan ekansizda? Shoh kuydirilmagan ekan. Narxi? Kelishdi. 1.5 million. Kami bor. 14,5 million so'm kami bor. Taroziga sotmaysa? Yo'q. Oyoqda sotiladi akalar. 14,5 million so'm narx so'ralyapti. Kam ketigi bor. Yedish sog'lig'iga garantiya, xudo xolosa. Ha? Garantiya, yuqori fermada turibdi-ku. Yedish sog'lig'iga garantiya beriladi akalar. Kelaverasizlar. Hozir shvetni ham bor abi-na? Shvetni ham ko'rsatib o'tamiz. Qo'ygan lekin gap yo'q. O'tdim kuchlisi buqani. 1 yashaga to'lgan Qirg'iziston paroda buqalarimiz. Nech kilo chiqdi bu? 300 kilo. Shu buqa ya? 300 kilo chiqdi ekana. Bo'rdoqchilikka o'qib boqaman degan akalarimizga tushadi. Gazlari ham uzun, yaxshi buqa. Xolasi yedishdi zo'r aka, 1 yashar deyapsizmi? 1 yasharga to'liq to'ldi. 1 yasharga to'liq to'libdi. 300 kilo chiqdi. Bo'ylari 1.15 atrofida bo'lishi mumkin ekanlar, Alloh xolam. Ishtahalari zo'r, buzib olaman deyapti. Nech pul ekan narxi? 11.5 million. Kelishtiring. Kelishtirib o'ting, kelishtirib. Kami bor 11.5 million. 11 dan o'tib bering, kam bor deb 11 milliondan. 11 ko'p. 11 million so'm kam bor akalar. 300 kilo chiqibdi taroziga. Endi narxi aytiladi, savdosini qo'yaverasizlar. 1 yashar ekan bu. Taroziga sotilmaydi lekin. Sifatini ko'rib turibsizlar. Olgan, davoy. Olmasa